Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sankt-Peterburgdan Toshkentga mana navbatdagi reyslarimiz yo'lga qo'yildi. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Reyslarimiz Xudo xohlasa har seshanba juma kunlari yuradi, kechki payt 8 da. Avvotli kanaldan yuradi. Bemalol telefon qilib kelaverasiz o'rtoqlar, mana odamlarimiz kelyapti. Telefon qilaverasiz o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.